Kursni sotib olganimdan keyin qanaqa o'rganaman va sizdan qanaqa savollarim bo'lsa, qanaqa so'rayman? Kurs olganingizdan keyin sizga 5-6 soat ichida darslarni tashlab beramiz. Sayt beramiz, parol beramiz. Saytga kirib parol yozsangiz, darslar chiqadi. Va kursda qanaqa bo'ladi, savolingiz bo'lsa, haftada 3 ta yoki 2 ta darsdan o'rganasiz. Iloji bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa, haftada 3 ta dars. Agar imkoniyatingiz bo'lmasa, haftada hech bo'lmasa 2 ta darsdan o'rganishingiz kerak. Shunda yaxshi natija bo'ladi. Va savollaringiz bo'lsa, misol uchun, 3-darsda nimadir tushunmadingiz, so'rashga shoshilmaysiz. 4-darsda chiqib qolishi mumkin o'sha savolingizga javob. Yoki 5-darsda chiqishi mumkin. Shuning uchun shoshilmaysiz. A 5 ta dars bo'ldi, endi tushunmagan narsangiz chiqdi, o'sha narsani so'raysiz. Telegram, WhatsApp, Instagram qayerdan olgan bo'lsangiz, sizga javob qaytaramiz, tushuntirib qo'yamiz. Va shunaqa davom ettiraverasiz. Oson, o'zi Xudo xohlasa 20-25 darsgacha savolingiz chiqmaydi. Keyin bizning ikkita kursimiz bor, gaplashish kursimiz bor 3 oyda va 5 oyda noldan ingliz tilini 60% gacha, pre-intermediate tugatgungacha kursimiz bor. Shu 60% gacha o'rgatgan kursimizda yozib qilasiz hamma narsani. Tushunmagan narsangiz bo'lsa, so'raysiz. 3 oylik gaplashish kursimizda faqat gaplashishni o'rgatganmiz, yozib yozib o'tirmaysiz, ko'rib, faqat so'zdan yodlab o'rganasiz. Imkoniyatlari shu. Keyin bo'lsa 10 maygacha bizada katta скидка miz ketyapti. Kamdan kam bo'ladi, rostdan ishoning, bu Yangi yilda ham bo'lmaydigan скидка yoki Ramazon hayitda ham bo'lmaydigan скидка. Shuning uchun shoshiling, shu nomerga Telegram yoki WhatsAppdan kurs yoki скидка deb yozsangiz, sizga kursimiz qanaqa bo'lishi va narxlarini tashlab beramiz. Shu imkoniyatdan foydalanib qoling, ingliz tilini o'rganing, anchadan beri o'rganmasdan cho'zib yurgan bo'lsangiz. Xudo xohlasa, foydali bo'ladi va kuzda, avgust oxirida yoki sentyabrda ingliz tilini o'rta darajadan 100% o'rgatishgacha kursimiz chiqadi, Xudo xohlasa. Upper intermediate o'rtasigacha bo'ladi. O'sha kursimizdan davom ettirasiz. Yaqinda uni narxini ham chiqaramiz, qanaqa bo'lishlari bilan oldindan olib qo'yish imkoniyatingiz bo'ladi.